Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana bugungi mavzuyimiz sinovlangan yadro reaksiyalarining turlari deb nomlanadi. Bugungi mavzuyimizning asosiy maqsadi sizlarga yadro reaksiyalarining turlari, xususan neytronlar va yuqori energiya gamma kvantlar ta'siri ostida sodir bo'ladigan yadro reaksiyalar haqida ma'lumot berishdan iborat. Bugun ko'rib chiqadigan bo'limlarimiz neytronlar ishtirokidagi yadro reaksiyalari, fotoyadro reaksiyalari. Neytronlar ta'siri ostida yoki neytronlar ishtirokida reaksiyalarni ko'rishdan oldin neytronlarni energiya bo'yicha guruhlarga bo'lishimiz kerak. Ya'ni quyidagi ko'rib turgan jadvallarda qaraydigan bo'lsak, sovuq neytronlar, ya'ni energiyasi 0,005 elektron volt atrofidagi neytronlar sovuq neytronlar hisoblanadi. Issiq neytronlar 0,005 elektron voltdan 0,1 elektron volt atrofidagi neytronlar issiq neytronlar hisoblanadi. Sekin neytronlar 0,1 elektron voltdan 1000 elektron voltgacha. Aralık neytronlar 1 kilo elektron voltdan 500 kilo elektron volt geçe. Tez neytronlar ise 0,5 mega elektron voltdan 50 mega elektron volt geçe. Ota tez neytronlar ise 50 mega elektron voltdan katta hisoblanadi. Endi demak yadroga kelib tushayotgan neytronlar energiyasiga bog'liq holda har xil turdagi yadro reaksiyalari sodir bo'lishi mumkin. Ya'ni radiatsion qamrash reaksiyasi N gamma reaksiyasini ko'radigan bo'lsak, bunda issiq va sekin neytronlarning yadroga yutilishi yoki yadroga qamrab olish jarayoni yuz beradi. Qolgan neytronlar ishtirokida yadro reaksiyalar asosan tez neytronlar ta'siri ostida yuz beradi. Ana zaryadlangan zarralarning chiqishi bilan sodir bo'ladigan reaksiyalar bular NP va N alfa reaksiyalar. 2 va undan ortiq nukleonlar hosil bo'luvchi reaksiyalar N2N, NPN, N3N va hokazo reaksiyalar misol bo'ladi. Noyrasi sochilish NN'. Yadro bo'linish reaksiyasi esa NF reaksiyasi hisoblanadi. Ana endi mana ko'rib turganingizlar, asosan bu yerda birinchi mana NN reaksiyamiz, reaksiya neytronlarning elastik sochilishi kuzatilgan bu yerda. Ikkinchisi NN'da reaksiya neytronlarning noyrasi sochilishi ko'rsatilgan. Uchinchi reaksiyada radiatsion qamrash reaksiyasi ko'rsatilgan, N gamma. To'rtinchisi esa yadro bo'linish reaksiyasi keltirilgan. Bu yerda fi inglizcha bo'linish so'zidan olingan bo'lib, bosh harfi fission, bo'linish yoki parchalanish degan ma'noni bildiradi. Endi neytronlarni radiatsion qamrashi. Neytronlar ta'siri ostida yuz beradigan yadro reaksiyalari ichida eng ko'p tarqalgani bu radiatsion qamrash reaksiyasi, ya'ni N gamma reaksiya. Mana ko'rib turgan reaksiyalar mana AZ, ya'ni massa soni va zaryadi plus mana neytron. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek massa soni birga oshdi, zaryad o'zgarmadi va undan gamma nurlari chiqib ketdi. Ya'ni N gamma ko'rinishidagi yadro reaksiyalar neytron yutilish va undan keyin gamma kvant chiqib ketishi bilan yuz beradigan reaksiyalar radiatsion qamrash reaksiyasi deyiladi. Bu ko'rib turgan reaksiyalaringizda mana betta minus radioaktiv yadro hosil bo'ladi va u quyidagi sxema bo'yicha parchalanadi. Ya'ni massa soni mana A+1, zaryadi Z, ana A+1 massa soni, zaryadda bu yerda o'zgarish yuz berdi, ana Z+1, bu yerda elektron chiqib ketdi va antineytronni ajratib chiqib ketdi. Radiatsion qamrash reaksiyasi katta ehtimollik bilan energiyasi 0 dan 500 kilo elektron voltgacha bo'lgan sekin neytronlar ta'siri ostida yuz beradi. Shuning uchun ham ushbu reaksiya neytronlarni detektorlash uchun keng qo'llaniladi. Radiatsion qamrash reaksiyasi, mana N gamma reaksiyasini misol qilib, energiyasi 1,146 elektron volt bo'lgan neytronlarning indi yadrosi tomon qamrab olish jarayoni keltirilgan. Ana ko'rib turganingizdek, indi 115 izotop va neytron, undan indi 116, mana demak, massa sonida o'zgarish bo'ldi va gamma kvant chiqib ketdi. Bu jarayon natijasida hosil bo'lgan radioaktiv izotop yarim yemirilish davri 54 minut hisoblanadi va o'sha indi 116 mizni o'zi senzi 116 undan mana elektron ajralib chiqdi va antineytron ajralib chiqib ketdi. Protonlar hosil bo'lishi bilan yuz beradigan reaksiyalar energiyasi mana 0,5 dan 10 MeV oralig'ida bo'lgan neytronlar ta'siri ostida ko'pincha NP turdagi reaksiya sodir bo'ladi. Mana ko'rib turgan reaksiyalar shu reaksiyamizga misol bo'ladi. Protonlar hosil bo'lishi bilan yuz beradigan reaksiyalar odatda NP turdagi reaksiyalar egzotermik, ya'ni energiya yutilishi bilan sodir bo'ladi. Ya'ni Q 0 dan katta. Mabodo Qimiz miqdori 0 dan kichik bo'ladigan bo'lsa, u holda Q taxminan 1 MeV atrofida bo'ladi. Ammo reaksiya natijasida hosil bo'ladigan protonlar klon to'sig'ini yengib yadrodan chiqib ketishi uchun neytronlar yetarlicha katta energiyaga ega bo'lishi lozim. NP turdagi reaksiyaga misol qilib, ostonaga ega bo'lgan quyidagi
reaksiyani keltirishimiz mümkün. Yani S32 plus neutron ve ondan 15-32 plus proton ajralib chiqib ketgan. Bu reaksiya energiyasi taxminan minus 0,92 mega elektron volt atrofida bo'ladi. Hatto issiqlik neytronlari ta'siri ostida yuz beradigan reaksiyalar mavjud bo'lib, bunga misol qilib quyidagilarni keltirish mumkin. Mana azot 14 bilan neytron reaksiyasi va undan 14 plus proton ajralib chiqqanini ko'rib turishimiz mumkin. Bu reaksiya energiyasi 0,6 MeV'ga teng bo'lib, u yengil yadroda yuz beradi. Bunga sabab ushbu yadroda kulon to'sig'i hosil bo'lgan, protonlar uchun katta ahamiyatga ega bo'lmaydi. Alfa zarralar hosil bo'lishi bilan yuz beradigan reaksiyalar. Yadro fizikasida alfa turdagi reaksiyalar ham keng qo'llaniladi. Ya'ni bunda mana AZ massa soni va zaryad plus N. Bu yerda ko'rib turganingizdek massa soni 3 ga, zaryad 2 ga kamayib, undan geliy yadrosi hosil bo'ldi. Ya'ni alfa turdagi reaksiyalar samarali kechishi uchun energiyalari 0,5 dan 10 megaelektron volt energiyali neytronlar zarur bo'ladi. Ammo ayrim hollarda ushbu reaksiya katta ehtimollik bilan sekin neytronlarda ham yuz beradi. Bunday reaksiyalarni ham misol qilib ko'rishimiz mumkin. Mana litiy bilan neytronni reaksiyasida mana vodorod 3-chi izotopi, tritiy hosil bo'lgan va u yerdan geliy izotopi, geliy yadrosi ajralib chiqib ketgan. U yerda 4,5 MeV energiya sarflangan. Va ko'rib turganingizdek, mana shu reaksiyalarni asosan ya'ni endotermik reaksiyalarga misol qilib, alfa mana quyidagi ko'rinishda ham ko'rishimiz mumkin. Azot 14 bilan neytron va undan bor 11 va geliy yadrosi ajralib chiqdi. Va unda energiya yutilish bilan reaksiyamiz kechdi. Ya'ni minus 0,128 MeV atrofida energiya kerak bo'ldi. Bo'linish reaksiyasi og'ir yadrolar, ya'ni toriy, palladiy, uran, transuran elementlar energiyasi, ya'ni 1 MeV'dan katta bo'lgan neytronlar bilan va transuran elementlarda hatto issiqlik neytronlarda sodir bo'ladi. Nurlantirilganda o'rtacha massalar nisbati 2:3 nisbatini qanoatlantiruvchi 2 ta yadro hosil bo'ladi. Ana ko'rib turganingizdek, 2 ta nimaga yadroga ajraldi, taxminan bir-biriga yaqin bo'lgan. Bu yerda mana birinchi hosil bo'lgan yadro bilan ikkinchi hosil bo'lgan yadro massa sonini qo'shadigan bo'lsak, oldingiga nisbatan massa soni 1 ga oshdi. Ana endi bu yerda zaryadlarni qo'shganimizda zaryadda unchalik farq bo'lmaydi. Ya'ni birinchi zaryadga ikkinchi yadro zaryadini qo'shadigan bo'lsa, oldingiga yadro zaryadini beradi. Lekin bu yerda birinchi hosil bo'lgan yadro massa soni bilan ikkinchi hosil bo'lgan yadro massa soni nisbati 2:3 kabi nisbatda bo'ladi. Bunday turdagi reaksiyalarni bo'linish reaksiyasi deyiladi va NF kabi ko'rinishda belgilanadi. Bo'linish reaksiyalari yadro energiyasini olishda keng qo'llaniladi. Fotoyadro reaksiyalari. Fotoyadro reaksiyasi deb yuqori energiyali gamma kvantlarning yadro bilan o'zaro ta'sirlashuvi natijasida yadrodan proton, neytron, deytron va boshqa zarralarni chiqib ketish jarayoniga aytiladi. Fotoyadro reaksiyalarini yadro foto effekti deb ham aytiladi. Fotoyadro reaksiyalarini umumiy ko'rinishda quyidagicha yozishimiz mumkin. Ya'ni gamma plus A, bu yerda B plus B. Ya'ni bu yerda A boshlang'ich yadro, B deganimiz keyingi hosil bo'lgan yadro hisoblanadi. Ya'ni bu qisqacha A kavus ichida gamma B, kavusdan tashqarida B hosil bo'lgan yadroni ko'rinishda yozishimiz mumkin. Yadrodan chiqayotgan zarralar naviga qarab, ya'ni turiga qarab fotoyadro reaksiyalarini quyidagicha turlarga bo'lamiz. Ya'ni N gamma NP, N gamma NP, gamma 2N, gamma D, gamma alfa va hokazolar. Hozirgi kunda eng yaxshi o'rganilgan reaksiyalar bu gamma N va gamma P reaksiyalari hisoblanadi. Bu reaksiyalar endotermik bo'lgani uchun ushbu reaksiya yuz berishi uchun gamma kvantning energiyasi ushbu zarrani yadrodan ajratish uchun zarur bo'lgan energiyadan katta bo'lishi kerak. Ya'ni ko'rib turganingizdek, nimaga bo'ysunishi, qonunga bo'ysunishi kerak, qiymatni qabul qilishi kerak. Gamma kvant energiyasi zarrani yadro bog'lanish energiyasidan katta bo'lishi kerak. Yadro foto effektini birinchi marta 1934-yilda Chadwick va Goldhaberlar tomonidan neytronni parça fotoparchalanish misolida kuzatishgan. Mana ko'rib turganingizdek, gamma va neytronni reaksiyasi natijasida proton va neytron hosil bo'lgan. Mana unda ajralib chiqadigan energiyamiz 2,122 MeV oralig'ida bo'lgan. Tajribada radionukleidlarning
Çıkayatken energiyası tahminen 2 bütün %62 megaelektrovoltga teng bo'lgan gamma kvantlarda foydalanadi. Keyinchalik tabiiy radioaktiv elementlar gamma kvantlari ta'sirida bo'ladigan yana bir fotoyadro reaksiyalari kuzatildi. Ya'ni bu yerda gamma berilli 9 va bu yerda berilli 8 plus neytron hosil bo'ladi. Ya'ni bu yerda o'sha biz radioaktiv elementlarni foydalanib gamma kvantlar bilan reaksiyani amalga oshirdik. Yana ko'rib turganingizda mana berilli 9 o'zidan ikkita mana geli yadrosi ham hosil bo'ldi. Ushbu reaksiya bilan tabiiy radioaktiv elementlarning gamma kvantlari ta'sirida yuz beradigan fotoyadro reaksiyalarining ro'yxati shakllanadi. Boshqa hamma yadrolarda nukleonlarning ajralish energiyasi radioaktiv yadrolar chiqarayotgan gamma kvantlarning energiyasidan katta bo'lganligi sababli fotoyadro reaksiyasi yuz bermaydi. Endi bu ko'rib turganingizlar mana chap tomonda elektronning yadro maydonida tormozlanishi natijasida gamma kvantning hosil bo'lishi ko'rsatilgan. Elektrodinamikadan ma'lumki, tezlanish bilan harakatlanayotgan har qanday zaryadlangan zarra o'zidan nurlanish chiqaradi. Mana o'ng tomonda tezlatilgan elektronlar dastasining Wolfram yoki platinadan yasalgan nishonga kelib tushishi natijasida tormozlanish gamma nurlanishlarini hosil bo'lishi keltirilgan. Mana tormozli gamma nurlar spektri uzluksizdir. Ushbu spektr birinchi rasmda mana ko'rsatilgan. Bunda tormozli nurlar spektri ko'rib turganingizda mana energiyasi TE bo'lgan elektronlar, ya'ni elektronlar bilan hosil bo'lgan spektr hisoblanadi. B esa o'sha TE1 va TE2 bo'lgan elektronlar hosil qilgan spektrlar. Bu yerda birinchi TE1 o'sha elektron hosil bo'lgan energiya spektrimiz, ikkinchi elektronlar ta'siri ostida hosil bo'lgan spektrdan energiyasi katta hisoblanadi. Fotoyadro reaksiyalarining qo'llanilishi, fotoyadro reaksiyalarini o'rganish ham fundamental ham amaliy ahamiyatga egadir. Fotoyadro reaksiyalari asosan quyidagi yo'nalishlarda qo'llaniladi. Yadro strukturasi va xususiyatlarini o'rganishda, radioaktiv izotoplarni olishda, gamma aktivatsion analizda, tez neytronlarni olishda. Biz misol sifatida fotoyadro reaksiyalari yordamida olinadigan meditsina va fan texnikada keng qo'llanila kelayotgan kobalt 57 radioizotopini olish sxemasini keltiramiz. Mana ko'rib turganingizlar, kobalt 57 izotopini olish sxemasi keltirilgan. Bu yerda mana beta plus parchalanish ro'y beradi va yarim yemirishda bu yerda 36 soat hisoblanadi. Kobalt 57 niki mana ko'rib turganingizdek yarim yemirish davri 272 kunni tashkil qiladi. Va bu yerda ajralib chiqadigan gamma kvant energiyasi 122 va 136 keV oralig'ida bo'lib o'tadi. Xulosa shundanki, neytronlar ta'siri ostida yadro reaksiyalar yadro texnologiyalarida, yadro energetikasi va yadro tibbiyotida keng qo'llaniladi. Fotoyadro reaksiyalar yadro tibbiyotida yangi izotoplar olishda va modda tarkibini gamma aktivatsion tahlil qilish usuli orqali qo'llaniladi. Tormozli gamma kvantlar, ya'ni gamma nurlanishlar tibbiyotda tashxis qo'yishda va davolashda keng qo'llaniladi. Mana ko'rib turganingizlar bizani asosiy adabiyotlarimiz Mo'minov, Muhin, Sivuxin va Bekchonov adabiyotlarimiz keng qo'llaniladi. E'tiboringiz uchun rahmat.